Aziz yurtdoshlar, MTV Show'ning bungaz mehmoni jurnalist Qamariddin Shayxov. Nima ahvol bu? Kim javob beradi bunga? Qachongacha chidaymiz? Nima gap? Kim mas'ul? Javobgar kim o'zi? Namcha vohima qilasiz, hammasi yaxshi o'tkir aka. Nimaga kim javob berish kerak? Siz shunaqa yaxshi gaplarni bilasiz. Aziz tomoshabinlar, MTV Show'ning bugungi ishtirokchisi Qamariddin Shayxov. Boshladik. Yaxshi gaplar bilan. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, studiyamizga yig'ilgan aziz tomoshabinlar. Sizlarni sog'-salomat, tinchlik, xotirjamlikda ko'rib turganimizdan benihoya xursandmiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, yurtimiz mehmonlari hamma-hammangizga xayrli kech, yaxshi kayfiyat va kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin deb qolamiz. Ha, yangi yil bilan tabriklashga hali. Yo, endi yaqinlashmoqda, tabriklavurish kerak-da, tabriklavurish kerak. 1-dekabrdan boshlab bu yoqqa tabriklayish kerak. Yo'q, aka, o'zi bilasizmi, bayramlarchi o'zi? Uch xilga, ikki xilga bo'linadi mana. Xo'sh, qanaqaga? Ya, uch xilga bo'linar ekan. Mana. Mana qarang, kelayotgan bayramlar bilan deysiz. Ha, kelayotgan bayramlar. 1-dekabrdan boshlab. O'sha kunlarga yaqinlashganda bayramlar bilan deysiz. Aha. Ikkinchisimi? 1-yanvardan boshlab o'tgan bayramlar bilan. Va oy oxirigacha ketaveradi. Odamzodga shu bayram bo'lsa, bo'laveradi. Shu bir-birini tabriklashdi. Yaxshi niyat yaxshi-da baribir. Kelik kelamiz, o'zimizga qonun qolasiz. Fevral keladi, yo'q da xolos. Fevral kelsa, "Oy, yanvardagi yangi yillaringiz bilan." Odat qolamiz, ha? Bola. Men o'zim televideniyada nima uchun ishlaydim? Insonlarga, tomoshabinlarga kayfiyat ulash. Mana bayram arafasida, bayramdan bir necha kun oldin MTV Show'ning navbatdagi sonida tomoshabinlarimizga kayfiyat ulashishga tayyor turamiz, do'stlar. To'ppa-to'g'ri. Lekin tomoshabinlardan oldin boshqa ko'rsatuvni boshlab kelamiz, shaqa chiqib kelsak, o'zimni kayfiyatim ko'tarilib ketadi. Sababi yorug' yuz bilan, toza vijdon bilan. To'ppa-to'g'ri. Tomoshabinlarimiz ko'ziga tikka qarab ko'rsatuvni yaxshi kayfiyat bilan har doim boshlaymiz. Doim shunaqa nasib qilsin boshlash. Har doim, har doim. Mana ko'zga tikka qaramaydiganlar bor, bilasizmi? Albatta. Mana ko'zimga qara. Ko'zimga qarab tur deydi-ya, urushgan. Ko'zim ham naqa olib qochuradi. Shuni ham nomi bor ekan. Nima ekan? Atafobiyadir ekan. Atafobiya? Mana ko'zimga ostiz tikka qaramasiz-ku, qaramaydiganlar bor, birovni ko'ziga aniq yerga qarab ko'zini olib qochadiganlar bor-ku. Bor. Ana shu ham kasallik ekan. Ha. Atafobiya deb nomlanar ekan. Qarang. Bor, mana bitta ukam bor shunaqa. Hech ko'zimga qaramaydi. Ana o'shanda atafobiya bor. Bizda, xudo asrasin, siz bilan bizda unaqa kasallik yo'q. Yorug' yuz bilan, shuncha aytdim, toza vijdon bilan. Tomoshabinlarimizga yaxshi kayfiyat ulashishni boshlar ekanmiz. Bizda atafobiya yo'q. Sizlarda bo'lmasa bo'ldi. Biz MTV Show'ni boshlaymiz. Marhamat. Aziz yurtdoshlar, MTV Show'ni boshladik. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilaymiz. Yuqorida aytganimizdek, bizning kayfiyatimiz a'lo. O'zingga ravo ko'rgan narsani birovga ham ravo ko'rgin deydi. To'ppa-to'g'ri. Tinib tinchimaydi odamzod. Odamzod yaralibdiki, hali tinchiganini hech kim eshitmagan. Nimalardir amalga oshiradi, kimlardir qoyil qoldirmoqchi bo'ladi, qanaqadir rekordni o'rnatmoqchi bo'ladi, o'zicha bir balo ishlab qilmoqchi bo'ladi. Endi qilayotgan ishlarimiz xalqqa, insonlarga foydasi tegsa xo'p-xo'p. Lekin shunchaki endi ko'z bo'yamachilik, kimgadir maqtanish bo'lsa, unda u yaxshi emas. Yaxshi emas albatta. Yaxshi emas. Lekin insonlarni qoyil qoldiraman deb ko'z ko'rib, quloq eshitmagan voqealarni odamzod shu kungacha qilib kelyapti va erishilgan natijalar o'sha Guinness rekordlar kitobiga qayd etib boriladi. Butun dunyo bo'yicha
Yani biz O'zbekistonimiz katta oshli odamlar kirgan-ku. Masalan. Dubayda 77 ta politsiya xodimi. Politsiya xodimi degandek aytaman. Politsiya xodimining qiladigan ishlari yo'qmi? Yana ayollar, 77 ta ayol. Nima qilishibdi? Nima qilishibdi deng? Nima qilishibdi? Boeing degan samolyotda samolyotda og'irligi 168801 kilogram. Bu degani 16 tonnalik samolyot. Xo'p. 100 metr joyiga 77 politsiyachi tortib borib, yerda turgan samolyotni arqonni boylab, shatakka olib tortib ketishdi. Ayollar 77 77 ta politsiya xodimi. Nima zarlagan? Mana aytdim, nima zarar dedim. Qancha metrga dedingiz? 100 metrga. Ya qoyil lekin. Qoyilmisiz? 77 nafar politsiya xodimi 1168801 kilogrammli Boeing 777 samolyotini tortib borishdi. Lekin bu tomoshaga juda ko'plab odam yig'ilgan, qoyil qolishgan, qarsaklarga sazovor bo'lgan va ularni rekordda Guinness rekordlar kitobiga qayd etilgan. Har kim kimidir qoyil qoldirmoqchi bo'ladi. Gapni shundan boshladim. Yana bir yangilik. Endi bunisi yaxshi yangilik. Yoshligingizni eslang, stol ustiga pul qo'yishsa, masalan, bolamisan deb pulni olib o'ynardik, qog'oz pullarni. O'ynasak, darrov onamiz pul ushlading, bor tez qo'lingni yuvib kel deyishar. Hech bo'lganmi shunaqa gap? Ha. Studiyadagilar, sizlarda ham bo'lgan? Pul ush, sababi pul muomalada yuradigan narsa, bir kunda nechtadir odamni qo'ldan qo'lga o'tadi. Qo'ldan qo'lga o'tadi va infeksiya bo'lishi bu tabiiy hol. Bola pulni ushlagandagi og'ziga qo'lini solvarsa, qarabsizki, kechqurunga borib mazasi bo'lmay turib. Shuning uchun ham onalarimiz qo'limizni ko'p yuvdirishardi. Ana endi yangilik. Bemalol qo'linglarni ushlayverasizlar, pulni ushlayverasizlar. Yaponiyada pullarni dezinfeksiya qiladigan bankomat yaratilibdi. Qalay? Pullarni kim chizkasimi? Ha, pulni kim chizkas? Xo'p. Ya, pulni kiymaysiz, lekin qo'lga ushlaysiz. Bankomatdagi pul 200 darajada qizdirilar ekan. Ya'ni 100 darajada choy qaynasa, 200 darajada mishincha mikrob qolmaydi. Hammasi bankomat ichida qirilib bitar ekan. Keyin bemalol pulni olib ishlatsangiz bo'lar ekan. Demak, sterilni pul. 200 issiqlikda isitilgandan keyin u yorib ketmasa kerak ish qilib. Yo'q, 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 yo'q. Shu yonmaydigan pul. Kirgizib olgan pul bu yerdan kul bo'lib chiqmaydimi ish qilib? Yo'q, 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 yo'q. Qaynoqqina bo'lib chiqadi, tandirdan chiqqanda. Ha, tushunaman. Biz o'zbekchilik tandirdan nomiz olsa, qilasiz-ku. Bankomat ichida bosasiz-da. Chu pullarni cho'chagi solib ketaverasiz. Yaxshi, yaxshi, yaxshi o'ylab topishibdi. Bundan maqsad odamlar qo'liga o'tayotgan pul, demak, kasallik, qanaqadir viruslar odamlarga yuqmasligi uchun amalga oshirilar ekan. Mana, odamlarni qoyil qoldirishini ko'rdingizmi? Mana bu yaxshi narsa. Samolyot tortishmasdi har holda. To'ppa to'g'ri. Mana shunaqa bankomatda yasamaydimi Dubaychida ham? Samolyotda bu odam sudragandan ko'ra. Qo'y odamlar uchsin osmonga. Ha. Xullas, ana shunaqa yangiliklar qattiq yangilik aytvordim-a doston. Juda. Tomoshabinlar sizlarga yoqdimi yangilik? Yoqdimi? Unda qarsak chalmay turinglar, nafasinglarni rostlab turinglar. Bir daqiqadan keyin ko'rishamiz sizlar bilan. Aziz yurttaşlar, hürmetli teli tomoshabinlar, MTV Show ko'rsatuvimiz davom etadi. Yana bir yangilik, hürmetli do'stlar. Milliy kanal bilan hamkorlikda Qalampir uz sayti asoschisi Qamariddin Shayxov Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayevdan intervyu olganlar va bu intervyu bizning milliy telekanalimizda 17 dekabr kuni tomoshabinlarimizga taqdim etiladi. Juda zo'r suhbat bo'lgan. Biz esa u suhbatni ko'rishdan oldin bu suhbatga Qamariddin Shayxovni taklif etamiz.
Xo'sh. Qani? Qamariddin? Qalay keldingiz? Mana. Yaxshi keldim, rahmat. Choy sizga. Kayfiyatingiz yo'qmi? Yo'q, yaxshi kayfiyat. Qo'mirib chiqdingiz-ku, mana. Yo, saytchilar shunaqa bo'ladi o'zi. Shunaqa bo'lsa kerak endi. Yo, kayfiyat yaxshi. Bayramona kayfiyat, xudo xolasi, bayram bo'lsin. Kelayotgan yangilaringiz bilan. Rahmat sizlarga ham. Rahmat, rahmat. Tabriklayman. Xush kelibsiz studiyamizga. Juda ham xursand bo'ldik Qamariddin sizni. Anchadan beri ko'rishmagandik. Anchadan beri ko'rishmagan edik haqiqatan ham. Anchadan beri ko'rishmagan bo'lsak ham, ancha narsani sizdan yozib turibmiz. Ijodlar bo'yaptimi Qamariddin? Xudoga shukr. Hozirgina tomoshabinlarimizga e'lon qildik va siz bilan hamkorlikda milliy telekanalimiz hamkorligida Toshkent shahar hokimidan intervyu olibsiz. Ha. Qalay bo'ldi intervyu? Zo'r bo'ldi intervyu. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev bugungacha faoliyatni boshlaganlaridan buyon rasmiy ravishda hech qaysi ommaviy axborot vositasiga intervyu bermagandilar. Va bu intervyuni muhimligi ham shunda aslida. 6 oylik hisobot, mana faoliyat boshlangandan keyingi. To'xtang. 6 oylik hisobot. Endi hokim janoblari Jahongir aka nima uchun qalampir uzni tanladilar? Endi shuncha ommaviy axborot vositalari bor, televideniya bor, gazeta, jurnallar bor, boshqalar bor. Endi buni o'zlaridan so'rash kerak birinchi navbatda. Endi mani bilishimcha, balki mani bilishimcha endi Jahongir Obidovich Qalampir o'zi doimiy ravishda kuzatib boradilar, chunki chiqayotgan maqolalarga nisbatan doimiy nima deydi, munosabatlari bor va biron bir tanqid chiqsa yoki tahlil chiqsa albatta buni natijasi ko'rinadi. Qandaydir o'zgarish bo'ladi. Aholi murojaatlari hech qachon o'lda-jo'lda qolib ketmaydi yoki yo'lda qolib ketmaydi. Shu ma'noda balki bizni murojaatimizni qabul qilgandirlar. Balki. Sizlarning saytga muxlislar. Endi bizaga o'xshab. Uncha unchalik deyolmasman, balki uni o'zlaridan so'rash kerak. Mayli, xo'p. Bu Qalampir o'z sayti uchun yaxshi ham obro', ham yaxshi. Aziz teletomoshabinlar, MTV Show'ning bugungi aziz mehmoni Qamariddin Shayxov aslida jurnalist. Yo, boshqa kasblar ham bor, Qamariddin? Yo'q, o'zi bitta jurnalist. Jurnalistikani bitirgansiz. Ilgari ko'zimiz tushardi, gazetalarda maqolangiz chiqsa, mana bitta savol rosa qiziqtirardi. Shunaqa achitib, shunaqa hali o'yib-o'yib olib, qattiq-qattiq yozardingizki, tegidagi familiyaga ko'zim tushib, Qamariddin Shayxov. Kim ekan shu yigit dirdim. Siz u nomlilarini ko'rgansiz. Nomsizlari ham ko'p edi. Qanaqa nomsizdan chiqish mumkin? O'zi anonimga kirib qoladi-yu. Benom guruhi aslida siz emasmisiz? Yo, taxallus bilan, ya'ni o'zimni nomimni qo'ymasdan Qalampir bo'lardi o'sha payt. O'sha paytda tug'ilganda bu fikr. O'sha paytdan tug'ilgan, ha. O'sha paytdan, ha, 5 yil gazetada ishlagan bo'lsam, o'sha paytdagi tanqidiy maqolalarimni ko'pini Qalampir nomi bilan yo'q. Hozir faqat shu o'zimning saytimni boshqaruv bilan bandman. Xo'sh, men nima uchun MTV Show'da bugun Qamariddin Shayxov mehmonda? Bu yigitni yozganlari, ijodi, qilayotgan ishlarini deb yo buyog'ini ko'plab ko'rsak, hatto Turkiya davlatini prezidenti janob Erdo'g'andan ham intervyu olgan ekansiz. Juda katta intervyuda bo'lmaydi. Gap isboti bilan bo'lsin. Mayli, katta bo'lmasa ham ikki og'iz gaplashgan joylari bor ekan. Mana Turkiya prezidenti turibdi, tegida Erdo'g'onning o'g'liga o'xshab Qamariddin Shayxov o'tiribdi. O'zi qayerda ko'rishib qolgansiz o'zi bu prezident? Qanaqa qilib intervyu olishga muvaffaq bo'ldingiz? 2017-yilda bu yil ham uchrashdik, 2018-da ham. 2017-yilda shunaqa jurnalistlarga Turkiya bo'yicha tur tashkil etildi. Shunda O'zbekistondan nomidan qatnashdim. Usmoniya shahriga bordik. Ramazon oyi edi o'sha payt. Iftorlik marosimi bo'ldi. Ana undan keyin birdan aytishdi, bizaga aytishmagandi borishimizdan avval. Endi o'ziga yarasha sabablari bo'ladi uni. Prezident bilan uchrashishim mumkin. Keyin tadbir tugagandan keyin birdan chaqirib qolishdi, davlat rahbari kelyaptilar. Bu yerda kimlar bor? O'zbekistonlik jurnalistlarmi? O'zbekistonlik jurnalist emas, dunyoning hamma joyidan jurnalistlar. Yuzga yaqin jurnalist bor edi, shundan bir 10-15 nafari ko'rishishga muvaffaq bo'ldi. Ko'rishib, uchrashib, kim intervyu oldi, kim suratga tusha oldi, kim gaplasha oldi. Biz hatto selfie tushishga ham muvaffaq bo'ldik ular bilan birgalikda. O'sha mahal mana hozir suratda o'tiribman-ku, hozir ko'rsatgan. Pastga o'tirib olibsizmi? Shunaqa o'sha mana shu kamera suratga olayotganda men tik turganimda Erdo'g'on janoblarni to'sib qo'ydim. Shunda o'zlari yelkamdan
o'tir o'tir dedilar. Shundan keyin o'tirib suratga tushdim. Surat tarix shunaqa. Yo'q, o'tirmayman, demadingizmi? Yonimda mana Qozog'istondan, Ozarbayjondan kelgan jurnalistlar, bular bilan ham yaqinda ko'rishdik. Ozarbayjonga borganimda Malaxet bu yerda mana Elshod Pashasay. Umuman olganda juda bir chiroyli uchrashuv bo'lgandi Usmoniya shahrida. Biroz suhbatlashdik. Keyin undan keyin bosh vazir Binali Yildirim bilan uchrashdik. Hozir parlament raisi Turkiyada. Va bu yil borganimizda ham shunaqa bir qisqa uchrashuv guvoh bo'ldik. Ha, kuni kecha muhtaram prezidentimiz o'sha bayram yig'ilishida qilgan ma'ruzalarda ham tanqid qilinglar. Tanqid bo'lsin, tanqid kelajakning mevasi dedilar. Endi xudo berdi mana sizga endi. Yana qalampirni bitta emas, to'rttalab bossangiz ham bo'laveradi. O'z davlatimiz rahbari har bir chiqishlarda jurnalistlarni, ommaviy axborot vositalarini unutmanglar, har birida men kuzatib boraman. E'tibor qilinglar. Har birida albatta jurnalistlar haqida, ommaviy axborot vositalari haqida bir gaplari bo'ladi, ularga nisbatan bir murojaatlari bo'ladi va bu murojaatda ham navbatdagi o'sha tabrikda ham ommaviy axborot vositalariga shu qanaqadir yangi kuch berdi, qanot berdi. Yanada ruhlanasiz, chunki qilayotgan ishingiz e'tiborsiz qolmayotganidan va ortingizda sizga xalqon bo'lib davlat rahbari turganidan xursand bo'lasiz. Endi qaysi tashkilotga eshigiga boshingizni ursangiz yoki kimni tanqid qilsangiz, bilasizki, siz nima deydi? Davlat rahbariga ishongansiz. Uncha-muncha odamga emas. Albatta, albatta. Endi qarang, Qalampir deb hozir gaplashdik. Qalampir degan nom ilohim qanot ochib butun dunyoga yoyilib ketsin, butun dunyo kirsin. Yoyilgandir. Yo'q, yoyilgandir. Boshqa fikr bildirmoqchiman. Qamariddin, Qalampir baribir o'zbekcha so'zda. Balkim butun chet elda o'zbek tilini bilmaydiganlar uchun ham qanaqadir. Shuni nazarda tutgan. Mana bor-ku masalan, Instagram, hali Facebook deymiz-ku masalan. Shunaqa bir so'z kerakdir balkim. Men o'zi shuni nazarda tutgandim, mana chet ellik jurnalistlar bilan ham muloqotda bo'lganimizda nimaga Qalampir degan savolni xuddi shu savolni berishadi birinchi navbatda. Va saytimni nomi Qalampirligini yoki uni inglizchasiga yoki o'sha turkchasiga yoki nemischasiga tarjimasini aytsam, darrov ko'zlari qanaqadir yonishni boshlaydi. Nimaga Qalampir deb? Aynan. Achiqda chunki. Keyin tushuntirib beraman sabablarini, o'ziga yarasha o'sha so'z o'yinlari borligini aytdi. O'sha feliton janrida ayrim materiallar chiqishi boshqasini va qanaqadir hozirgacha nazarimda o'zini nomini oqlab kelyapti. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Ko'z tegmasin. Bir paytlar men Navroz radiosida faoliyat olib borganimda Qamariddin Tandir degan loyiha boshlaganman. Tandir ham qiziq narsa-da, endi o'ylab qarasam. Oddiy non yopadigan tandir, somsa yopadigan tandir. Keyin menga ko'p savol berishgan. Nima uchun tandir? Aytdim, tandirni atrofiga kelsang, yaxshi non isi keladi. Bilmasdan boshingni tiqib olsang, kuyib ketasan. Qo'lingni tiqsang, ko'mirga qo'ling tushadi, kuyasan. Xullas, loyiha shunaqa, hazil-huzul, aldovi bor ichida, jiddiy joylari bor, shunaqa siz aytgandek Qalampiri bor, loyiha edi. O'shaning uchun tandir deb qo'yuvdik. Qalampir ham xuddi shunga o'xshagan. Eng muhimi achchig'i bor. Tanqidi bor ichida. Shunchaki achchiq, shunchaki tanqid emas. Nima deydi, meni bir o'zimni gapim bor-da, bir muammo haqida gap ochdingizmi? Siz o'sha muammoni nima deydi, shoxi bir uchida o'tiribsiz-da. Yo o'sha muammoni hal etish kerak, o'sha tanqidingiz bilan o'zingiz shunga yechim top berishingiz kerak, yo umuman gapirmasligingiz kerak. Yechim topa olmasangiz, o'zingiz shunga aqlingiz yetmasa. Bu hali o'zingiz o'tirgan shoxni o'zingiz aralash bilan baravar narsa. Endi qarang, bunaqa tanqid gapni ochiq aytish kerak, biznikilarga yoqmaydi. Yoqadi, hozir yoqyapti. Yo'q. Ko'pchiligiga yoqmaydi. Tanqid. Aslida kimga yoqadi? Aslida. O'zi tanqid aslida kelajakni bilmasa. Yaxshi tanqid bo'lsa, to'g'ri tanqid bo'lsa yaxshi. Lekin o'sha to'g'ri tanqid ham ba'zida yoqmaydi. Masalan, ikkalamiz o'tirib, "Hech doston yaxshi bola emas-da. Yaxshi ashulachi emas-da." desak, ijod qilish kerak, ko'karish kerak, yanada yuqoriga chiqish kerak desak, o'tkiragan nima? Mana o'tir, yomonlavat deydi. Biz shunaqa fikrlaydigan xalqmiz. Qarab turing. Mana shu Qalampir uzi orqasidan kalta yeganmisiz ko'p? Gapni indallasa, xullas. Yo'q, men umrimda kalta yemaganman. Yo'q, birov urgandim ham men. Gap bilan kimdir sizga javob qaytarganmi, kimdir telefon qilib so'kkanmi sizni, saytingizga yozganmi, yoqat bu saytingni deb. Bo'ladi-ku shunaqalar. Dushmanim yo'q deb o'ylaysizmi? Yo'q, dushman hammada bor.
va men u dushmanlarga qarab ijodiy dushman. Ha, ijodiy dushman. Men bilmadim qaysi ma'noda dushman, kim qanaqa tushunishiga bog'liq, lekin menga bugungacha bunaqa murojaatli bo'lmagan, chunki ko'pincha murojaatlarni o'zim qabul qilmayman. Kim qabul qiladi? Endi bunga xabarda hammasini yozib efirga qo'yib yuboradi saytiga-da, lekin javob bermaydi. Bunga yo'q, javob beraman, murojaatlarni qabul qilmayman. Bunaqa bo'lsa men 10 ta sayt ocha olaman. Murojaatlar bilan shug'ullanadigan o'z odamda bor. Endi nima deydi, menga bo'ladigan boyiga kalta boshqa ma'nosida keladigan bo'lsa, bo'lib turadi. Mana bu narsani noto'g'ri yozibsiz, olib tashlang, har xil narsa bo'lishi mumkin. Har xil narsa bo'lishi mumkin. Lekin uni nima deydi, bitta gap isbotlay olmasangiz, bu gapingizga javob bera olmasangiz, buni qilmagan ma'qul. Men shunaqa deb tushunaman. Isbot qilib 100% o'rganib chiqib, keyin yozaman. Endi odamlar buni ortidan ham keyin men buni mamnaqa o'zi gapirib qo'yib, o'zi mamnaqa edi, bunaqa emasdi deb chiqishi ham mumkin. Men unaqa odamdan gapiga e'tiborsiz ketaveraman, yo'limni davom etaveraman. Chunki yaxshi odatingiz bor ekan, o'zingizga olmasa ekansiz. Endi o'ziga olsa yo'q, to'xtab qolaman deb bitta odamni muammosini atrofida qancha to'xtab qoladi yoki allaqachon siqilib o'lib ketish kerak edi bu. To'ppa-to'g'ri kuniga qancha narsa yozdi. Chunki juda tanqid ko'pda yotdi. O'shani aytaman, yaxshi ketganingizdek ko'pchiligi yoqmaydi, yozgan narsasi boshqa qiladi. Sizlar oldingi ko'rsatuvda biroz qilgan xazilingiz hali ham meni mamtin turibdi-da, men yomon olamanda o'zimga do'stim. Masalan, yaxshi ekan. Bo'lishi mumkin, masalan, bitta xabar, kichkina bir oddiy xabar aytaylik, masalan, kimdir avtohalokat sabab vafot etdi deb yoki bir taniqli odam, biz uni xalqqa yetkazish uchun beramiz bu ma'lumotni. Lekin shuni ham yozish kerakmi-da, uni oilasini o'ylamaysanmi degan tanqid ham kelib qoladi-da ba'zan. A endi do'stim, bu xabarni berish kerak, bilmaganga bildirish kerak, yetkazish kerak, bu ommaviy axborot vositasining vazifasi bu. Deymiz, yo'limizda davom etaveramiz. Xo'p, bu avtohalokat duosiz. Avval boshi hammani palakatdan asrasin. Lekin bizni internet tarmoqlarida bu gapni aytishga tilmam aylanmayapti. Internet tarmoqlarida palon san'atkor o'lib qopti, ani o'tib qopti degan xabarlar ko'p tarqalgan bo'lib qoldi. Siz masalan eshitsangiz yo'q, tegi qanaqa qilib yetib olasiz u narsani? Yaqinlariga chiqasizmi? Bo'larmas, bo'lmagan hali, shukrki bizda bunaqa narsa bo'lmagan hali. Bo'lmagan gapni yozish bo'lmagan gapni yozish bunaqa, chunki u yerda odamni taqdiri yotibdi. Uni qarindoshi boshqa saytni yozmoqchi shuni. Endi bo'lmagan odam o'ziga chiqarib. Men bu odamlarga aytganman, o'ziga aytganman, bilmayman sizlarning xabaringiz bormi. Birinchi navbatda uni tepasida o'tirgan qancha odamni o'ylash kerak. U komada yotar, boshqada yotar, lekin uni atrofida yurgan to'rtta aka-ukasi, onasi, otasi, uni ham o'ylash kerak. U ularni dardini o'zida chekmasa, odam o'zida o'tkazmasa yozishi juda noto'g'ri narsa. Shunaqa saytlar ko'payib ketgan. Odam o'zini o'rniga qo'yib ko'rish kerak o'sha ma'noda. Palonchi o'tib qopdi, pismadon, yomon xabar, mudhish xabarlarni qo'rqmasdan hali kechirasizlar, o'lmagan odamni o'ldiga chiqarib yozishadi-da. Saytlar yozmaydi uni. U Telegram tarmoqlari orqali tarqab ketadi. Endi rasmiy sayt bilan norasmiy, ya'ni shu tarqatib uni orqasidan reklamadan pul ishlaydiganini rasmiy bilan solishtirish juda noo'rin narsa. Noo'rin. Men tepasiga qaramaganman. Darvoz chiqsa xabar chiqsa qaysi ahmoq yozdi bu hali tirigu degan joylarimiz bo'lgandi. Yo'q, bular haqiqiy narsani yozishadi. Masalan, hamma video blog tayyorlash mumkin, video tayyorlash mumkin, lekin hamma milliy telekanal bo'lmaydi-ku. Xuddi shunaqa narsa. Hamma xabar tarqatish mumkin, hamma qalampir bo'lmaydi. Sayt gullab yashnasin, qalampirimiz. Mana bitta savolim bor. Bemalol. Uzun quloq gaplarga qaraganda, bizga ham mana bu yerda ma'lumot berishibdi. Qalampir uz sayti o'zingizniki emas ekan. Ha, kecha ham shu bo'yicha, ha, murojaat. Shunga bir anaqa oydinlik kiritib ketsangiz, endi qarayimizga qanaqasiga sizniki emas bo'lishi mumkin, tushunmadim. O'ziniki, o'ziniki. Arzonroq narsadan qiyoslaydik. Bir ko'ynak olsangiz, birovga berib turishingiz mumkin, lekin berib yuborasizmi? Yo, kostyum shim olsangiz, yo, tufli olsangiz. Bermaysiz. Nimaga berib yuboraman? Bu qancha mablag' sarflangan narsa, qancha meni 3 yil umrim ketdi. Nima uchun unaqa shov-shuv chiqdi? Nimaga bunaqa shov-shuv chiqdi? Bemor gapirmayapti. Qarang, men bitta narsa aytdim-ku, 13 yoshimdan beri shu yo'nalishdaman deb. O'sha radiodan boshlaganman, televideniyadan, gazetadan, boshqadan hech qachon nima deydi, mehnatdan qochgan odam emasman. Men kirdim bu sohaga, ne ustozlarni ko'rdim, hammasini etagidan ushab shu ustozlarni nimasi bilan bu darajaga keldim, menga ko'rsatgan ko'magi, yordami bilan.
tushunasizmi? Bir joyda bizda shunaqa bir tushuncha bor. Bir joyda xodim bo'lib ishlab turgan odam ertaga bir dumalab o'zi bir narsa ochib 10-15 ta odamga rahbarlik qilishi mumkin emas degan bir qanaqadir tushuncha qotib qolgan qoida bor. Deb o'sha 13 yil bo'lgan bo'lsa, men 13 yildan beri bir darajaga yetishib, universitetni bitirib, keyin men bir joyda ana endi rahbar bo'lib ishlasam bo'ladi. Bu platformani o'zim ochishim kerak, ya'ni o'zimga maydon yaratishim kerak deb ochganman. Qamariddin jurnalistman deb hammani masasini qochirib qo'yasiz. Bir xil savollar berib. Yo'q, tan olish kerak. Siz qalampir uz savol berganda uncha-munchasini masasi qochadi. Chunki qalampir bor-da ichida. MTV Show'ning bugungi az mehmoni jurnalist Qamariddin Shayxov biz MTV Show'ning markaziga, ya'ni qizil stulga taklif etamiz. Marhamat. Aziz tomoshabinlar, MTV Show'ni qizil stul sahifasida jurnalist Qamariddin Shayxov. Qamariddin, o'zingizda 3ta yaxshi, 3ta yomon jihatlaringiz bormi? Shuni bizga sanab bering, keyin davom ettiramiz. Qaysindan boshlang? Yaxshi yomondan. Xolaga yaxshidan boshlang. Yaxshisi o'ta mas'uliyatliman. Va'damga sodiqman. Nimaga? Va'damga sodiqman. Ha, va'dangizga sodiqsiz. Keyin uylanganmisiz? Yo'q. Ha, uylangan bo'lganingizda qalatroq eshitilyapti. Xotinimga sodiqman deb eshitdim. Bu ham yaxshi taraf ekan. Va'damga sodiqman i yaxshi do'stman. Yaxshi do'stsiz. Deb o'ylaysiz. Deb o'ylasam kerak. Buni do'stlaringizdan so'rashimiz kerak. To'g'ri. Yomon jihatlaringiz bo'lsa agar. Ko'p. Albatta bor, odamzod bo'lgandek bo'ladi. Ko'p. Jahldorman. Jahldor? Tilim juda achchiq. Va juda ishonuvchanman. Ishonuvchansiz? Bu yomon jihatim. Jahldorligingizni kirib kelayotganingizni ko'rdik. Xo'sh, bu 3ta yaxshi va 3ta yomon jihatingiz. Ana endi sizga tez-tez savol beraman. Savollarga faqat ha, yo'q deb javob berasiz. Kelishdikmi? Xo'p, harakat. 1 daqiqa vaqtimiz bor. Xo'p. Tayyormisiz? Tayyorman. Qamariddin, ishlaringiz yurib ketsa tfu-tfu ko'z tegmasin deb qo'yasizmi? Yo'q. Odam tanlashingiz rostmi? Ha. Tushlarga ishonasizmi? Yo'q. Tush. Yo'q. Uxlayotganda gapiradigan odatingiz bormi? Yo'q. Sochingizni siylash borayotganda soch ektirasizmi? Yo'q. Chap quloq qichsa sizni yomonlashayotgan bo'ladi, rostmi? Yo'q. Grim bilan hech ko'chaga chiqib ketganmisiz? Ha. Ishga kech qolsangiz yo'l tirbandaganda bahona qilasizmi? Yo'q. Bolaligingizda ota-onangizga bildirmasdan qora saqich chaynaganmisiz? Ha. Bildirib ham chaynaganman. Institutda semestr yopishchi o'qituvchilarga sovg'a salom berganmisiz? Yo'q. Sichqonni ko'rib qolsangiz voy deb baqirasizmi? Anchadan beri sichqon ko'rmayman, bilmayman bu. Bolaligingizda laqabingiz bo'lganmi? Ha, qalampir. Ha, bo'lgan. Qalampir bo'lsa kerak. Telefonga olingan suratlaringizni oldin montaj qilib, keyin Instagramga joylaysizmi? Ha. Maktab payti o'qituvchingiz qo'ygan bahona o'chirib, yaxshisiga to'g'rilaganmisiz? Yo'q. Hech qachon. Qiziqchilar kasetini ko'rib, oxirida oilaviy ko'rib bo'lmas ekan deganmisiz? Deganman. YPX xodimlaridan qochganmisiz? Yo'q. Bir marta qochganman. Vannaxonada cho'milayotganda ashula aytasizmi? Ashula qo'yaman. Hech kim ko'rmayotganda ko'zga qarab raqs tushganmisiz? Yo'q. Menga aytgan hamma gaplaringiz rostmi, yolg'onmi? Rost. Bitta chiroyli qarsak Qamariddin Shayxovga. Qamariddin, hammani dovdiratasiz savol berib, achchiq-achchiq qalampiri bor intervyular bilan hammani qiziqtirib o'zingizga jalb etasiz. Biz bugun sizni MTV Show'ga taklif etdik va sizni tashrifingizdan juda boshimiz osmonga yetdi. O'ylaymizki, qalampir uz saytida MTV Show'ni tanqid qilmassiz. Harakat qilamiz. Biz esa Qamariddin Shayxovga omadlar, zafarlar, ijodlar tilab, u kishi bilan xayrlashamiz. Qamariddin, rahmat. Sog' bo'ling. Aziz yurtdoshlar, biz esa sizlar bilan xayrlashamiz. Keyingi ko'rsatuvlargacha o'zingizga ehtiyot bo'ling. MTV Show. Thank you.
ajab sir bor sir bilan ta'sir bor qo'bizda ikki torin yo'rey birini chirtsam bir bor Here above.